Assalomu alaykum, Kenjatoy magazin obunachilari. Kenjatoy magazinimizda скидка ni вообще zo'ri yana maqanglar. Bu safar komplektda 9 narsani chiqarib beraman sizlarga. 9 narsasi bor ichida, maqanglar. Kolaskamiz. Eldinda o'yinchoqlar ham bor. Yaqinlashtirib ko'rsatamiz kolaskani. Bunda belanchaki, yine электронный, past olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Komplekt beshigimiz bola salondan tayyor. Nima qaranglar, sizlar uchun olib qo'yganda dim доставка da dim to'lib boradi mashina. Nima qarang, garderoblari. Bu garderoblar ham sizlarda qoladi bu. Bularni. Полный komplekt etib qo'ydik buni. Kiyimlari, hamma narsasi. Bunda ходунок i, shezloni, vannasi, vannasini vajlari отдельный. Ichida hamma narsasi, van to'g'ri narsa ichida. Bir to'da. İşte 9 narsali komplektimiz. Bu 3 million 200 ming so'm. 9 narsa yana komplekt. Доставка бесплатный.